jinoyatlar bo'yicha biz ishlayapmiz, ichki ishlar ham ishlaydi. Bu tezkor qidiruv yo'nalishimiz bor, belgilangan chora-tadbirlar bor. Har biri bo'yicha zudlik bilan chora ko'riladi. Aynan bizda oldini olish mumkin bo'lgan jinoyatlarda ochilmaganlar foiz unaqa katta emas. Bizning foizimiz faqat shu axborot texnologiyalari hisobiga to'g'ri keladi. Rahmat. Hurmatli deputatlar, agar savollar bo'lmasa, ushbu masala bo'yicha qaror loyihasi hammaga tarqatilgan. Qaror loyihasini tasdiqlab berishlarini so'rayman. Rozilar? Rahmat. Qarshilar yo'q, betaraflar yo'q. Rahmat. Sanjar O'qiyevich, yig'ilishga tayyorgarlik ko'rishingiz mumkin. Rahmat. Endi kun tartibidagi ikkinchi masalaga o'tamiz. İkinci masalamiz O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2026 yil 5-fevraldagi suv resurslaridan foydalanish samaradorligini oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida pretenzionli qaror ijrosi to'g'risida respublikada mavjud suv resurslaridan oqilona samarali foydalanish, suv tejovchi texnologiyalardan joriy etishni qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish bo'yicha iqtisodiy islohotlarni kuchaytirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan 2026 yil 5-fevraldagi pretenzionli qarori qabul qilingan. Mazkur qarorning ikkinchi bandida har yili vegetatsiya davri uchun suv manbalarining suvlilik darajasini tahlil qilgan holda suv bilan barqaror ta'minlangan hamda ta'minlanmagan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtiruvchilar ro'yxati xalq deputatlari tuman kengashi tasdiqlanishi belgilangan. Mazkur qarorda belgilangan vazifalar ijrosi yuzasidan amalga oshirilgan ishlar haqida hisobot berish uchun so'z tuman hokimligi o'rinbosari Turobov Bekzod Beganiyevichga beriladi. Marhamat, Bekzod Beganiyevich. Assalomu alaykum. Sessiya qatnashchilari, deputatlar. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2026 yil 5-fevraldagi pretenzionli qarorida suv resurslaridan samarali foydalanish va suv tanqisligini sharoitini qishloq xo'jaligi barqarorligini ta'minlash hamda suv tejovchi texnologiyalarini keng joriy etishga qaratilgan muhim normativ huquqiy hujjat hisoblanadi. Mazkur qarorga muvofiq respublikada 2026 hamda 2028 yillarda jami 3,5 milliard gektar sug'orilgan yer maydonlarida suv tejovchi texnologiyalarni joriy etish belgilangan bo'lib, bunda 220 ming gektar maydon tomchilab sug'orish hamda 110 ming gektar maydonda yomg'irlab sug'orish texnologiyalarini joriy etish hamda 600 ming gektar maydonni lazerli tekislash belgilab qo'yilgan. Natijada har yili 5 milliard kub metr suv hisob qilinishi rejalashtirilgan. Bu esa respublikada mavjud suv resurslaridan foydalanish samaradorligini sezilarli darajada oshirish imkonini beradi. Qaror doirasida sohaga davlat tomonidan keng ko'lamli moliyaviy qo'llab-quvvatlash choralari nazarda tutilgan. Jumladan 2026 yilda 2,5 trillion so'm miqdoridagi imtiyozli kreditlar hamda 8 milliard so'm subsidiya mablag'lari ajratilishi belgilangan. Shuningdek, qarorda suv resurslaridan oqilona foydalanish, rag'batlantirish maqsadida iqtisodiy mexanizmlar joriy etilishi ko'zda tutilgan. Xususan 2027 yilda boshlab suv ta'minoti og'ir hududlarda suvni tejaydigan xo'jalik yurituvchi subyektlarga subsidiya miqdori 1,5 baravargacha oshiriladi. Aksincha, suv bilan yaxshi ta'minlangan hududlarda suv tejovchi texnologiyalarini joriy etmagan subyektlar uchun yer soliq stavkalari 2 baravar oshirilishi belgilangan. Ushbu mazkur qarorning 2.1 bandida har yili 1-aprelga qadar vegetatsiya davri uchun suv manbalarining suvsizlik darajasini tahlil qilgan holda suv bilan barqaror ta'minlangan hamda ta'minlanmagan hududda joylashgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtiruvchilar ro'yxatini ishlab chiqadi va tasdiqlash uchun xalq deputatlari tuman kengashi kiritish belgilab berilgan. Mazkur qaror ijrosini ta'minlash maqsadida bugungi kunda Bo'stonliq tumani suv yetkazib berish xizmati davlat muassasasi xodimlari bilan birgalikda 107 ta suv bilan barqaror ta'minlangan hamda 77 ta suv bilan ta'minlanmagan hududlardagi qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtiruvchi fermer va boshqa qishloq xo'jaligi korxonalari ro'yxati xalq deputatlari tuman kengashi tasdiqlab berilishini so'raymiz. Rahmat. Mana hisobotni eshitdik. Shu masala ham doimiy komissiyamiz ko'rib chiqilgan, muhokama qilingan. Hozir qaror loyihasi yuzasidan doimiy komissiya xulosasi tinglanadi. So'z Ahmedov Fatxulloh rahmatullohi. Marhamat Fatxulloh. Bo'stonliq tumani hokimi o'rinbosari Turobov hisoboti asosida tayyorlangan kengash qarori
loyihasi bo'yicha doimiy komissiya xulosasi. O'zbekiston Respublikasi mahalliy davlat hokimiyati to'g'risidagi qonunning 24-moddasi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2026-5-fevraldagi suv resurslaridan foydalanish samaradorligini oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi PQ-47 sonli qaroriga asosan tuman hokimi o'rinbosari To'rapovning O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2026-yil 5-fevraldagi PQ-47 sonli qarori ijrosi yuzasidan amalga oshirilgan ishlar yuzasidan hisoboti 2026-yil 9-aprel kuni agrar qurilish, kommunal sohalar, ekologiya, sanoat va transport masalalari bo'yicha doimiy komissiyasi yig'ilishida tinglandi. Bo'stonliq tumanida suv bilan barqaror ta'minlangan hamda suv bilan barqaror ta'minlanmagan hududda joylashgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtiruvchilar ro'yxati batafsil muhokama qilindi. Tinglangan hisobot asosida kengash qarori loyihasi tayinlanib, kengash kotibiyatiga taqdim etildi. Kengash qarori loyihasi O'zbekiston Respublikasi amaldagi qonunchilik hujjatlari O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati Kengashining 2025-yil 28-yanvardagi 54-sonli hamda 55-sonli qarorlari va qonunchilik texnikasi talablari asosida ishlab chiqilgan. Doimiy komissiya a'zolari ishlab chiqilgan qaror loyihasini tasdiqlab berish maqsadga muvofiq deb hisoblaydi. Rahmat Abdullaga. Rahmat. Bekzod, mana ushbu ro'yxat tasdiqlanishi natijasida suv resurslaridan foydalanishda qanday iqtisodiy samaradorlik kutilmoqda shu tasdiqlangan ro'yxatda? Ya'ni ta'minlanmagan hududlarda. Ta'minlangan, ta'minlanmagan. Bugungi kunda biz shu 2200 gektarga yaqin suv bilan ta'minlanmagan og'ir hududlarimizdagi mavjud fermer va boshqa qishloq xo'jaligi korxonalari mavjud. Bugungi kunda bu 2200 gektar yer maydonidagi 1500 gektari Elbek hududidagi 7-dukka orqali suv ichadigan kanallarimiz bor. Ya'ni bu yillar davomida dasturga kiritish choralari ishlab chiqildi. Bugungi kunda ushbu dukka ta'minlashlari dasturga kiritilib, ish jarayoni boshlangan. Ya'ni unga 1,5 milliard davlat tomonidan mablag'lar ajratilgan. Ya'ni may oyining yakuniga qadar o'sha ta'minlashlari to'liq ishga tushiriladi. Ya'ni buning natijasida 1,5 gektarda o'tirgan fermer va boshqa qishloq xo'jaligi korxonalarining suv bilan ta'minlanganlik darajasi oshgan sari bu to'g'ridan-to'g'ri oziq-ovqat mahsulotlarini oldini olish, ya'ni mahsulot ishlab chiqarishga keng imtiyoz yaratib beradi. Rahmat. Hurmatli deputatlar, masala bo'yicha kimda savollar bor? Marhamat. Ben savolim shundan iborat, mana 290 gektar lazerli tekislash nimasini rejalashtirayotgan ekansizlar, lekin uni qanaqa keyinchalik hosildorlikka qanaqa samara beradi? Shuni tahlil qilib bering. Birinchi navbatda lazerli tekislash samaradorligi yerni, ya'ni planirovkasi, yerni tekislanadi. Ya'ni bu yer tekislanganligi natijasida suv isrofgarchiligi oldini olinadi. Bu esa to'g'ridan-to'g'ri bal banditi yaxshilanadi. Qandoq? Ya'ni yer tekislangandan keyin unga berilayotgan mineral o'g'it, har xil mahsulotli o'g'itni, ya'ni bir xil taqsimlanib, bir xil yerga tushgandan keyin bal banditi to'g'ridan-to'g'ri oshadi va hosildorlik natijasi yaxshilanadi. Rahmat. Yana savollar bormi? Agar savollar bo'lmasa, tayyorlangan qaror loyihasini ovozga qo'yaman. Rozilar? Rahmat. Qarshilar yo'q, betaraflar yo'q. Rahmat. Qaror loyihasi tasdiqlandi. Rahmat. Endi kun tartibidagi 3-masalaga o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023-yil 24-oktyabrdagi ichimlik suv ta'minoti va oqova suv tizimini yana takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi PQ-43-sonli qarori ijrosi yuzasidan 2026-yil 1-chorak yakuni bilan amalga oshirilgan ishlar to'g'risida. Respublikada iste'molchilarni toza va sifatli ichimlik suvi bilan ta'minlash hamda oqova suv xizmatini yaxshilash borasida ko'rilayotgan choralarni yanada jadallashtirish, ichimlik suvi ta'minoti va oqova suv xizmati qamrovini oshirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining tomonidan 2023-yil 24-oktyabrda PQ-343-sonli qaror qabul qilingan. Mazkur qaror ilovasining 27-bandida aholining ichimlik suvi ta'minoti va oqova suv ishlab chiqarish bo'yicha darajasini oshirish bo'yicha amalga oshirilishlar hamda kelgusida rejalar to'g'risida xalq deputatlari tuman kengashi axborot berib borishi belgilangan.
Ushbu qaror ijrosi yuzasidan amalga oshirilgan ishlar haqida hisobot berish uchun so'z Toshkent suv ta'minoti AJ tuman filiali rahbari vazifasini bajaruvchi Sobir Rajabovga beriladi. Marhamat, Sobir. Assalomu alaykum. Sessiya qatnashchilari, hurmatli deputatlar. Toshkent viloyati suv ta'minoti AJ Bo'stonliq tumani filialining 26-yil 1-oylik qilingan ishlari bo'yicha hisoboti bilan tanishtiraman. Toshkent viloyati suv ta'minoti Bo'stonliq tumani bugungi kunda 169.939 nafar aholining 122.892 nafar markazlashgan ichimlik suv ta'minoti bilan, ya'ni 72.4% aholi ichimlik suv bilan ta'minlangan. Shuningdek, 169.939 nafar aholining 54.483 nafari markazlashgan oqova suv ta'minoti bilan, ya'ni 32.1% oqova quvurlari bilan ta'minlangan. Tumanda jami 443.015 km ichimlik suv tarmog'i mavjud hamda 166.015 km oqova suv quvurlariga to'g'ri keladi. Bo'stonliq tumani filiali jami 47 ta suv inshootlari, 54 dona nasos agregatlari, 3 ta KNS, 15 ta suv minorasi, 3 ta o'z oqimi bilan keladigan ichimlik suv manbalari mavjud. Bo'stonliq tumanida 55 ta MFE mavjud bo'lib, 3 ta MFE Chimgan Chorroq suv ta'minot MCHga qarashli. Qolgan 52 ta MFE Bo'stonliq suv ta'minotiga tegishli bo'lib, 44 ta MFE ichimlik suv bilan ta'minlangan. Qolgan 8 ta MFE o'z oqimi bilan keladigan buloq suvlaridan, boshqa manbalardan foydalanib kelmoqda. Bo'stonliq tumani Tolibey MFE hududida joylashgan SMB suv inshootida nosos holga kelgan ATEX 10 120 ga 80 nasos agregati nosos holga kelganligi sababli uni o'rniga yangi HP 120 ga 80 rusumli 37 kilovatli nasos agregati o'rnatilgan. Bo'stonliq tumani Birlik MFE hududida joylashgan Xondoyliq 13 suv inshootida nosos holga kelgan ATEX 10 ATEX 6 10 ga 90 nasos agregati o'rniga bir dona HP 6 16 ga 70 rusumli yangi 7,5 kilovatli nasos agregati o'rnatilgan. Nasos agregatlari bo'yicha 26-yilda qilingan ishlar bo'yicha Ko'kto'li MFE'da joylashgan Xondoyliq 2 suv inshootida nasos agregatining elektr energiyasini tejash hamda ichimlik suv bosimini bir me'yorda ushlab turish maqsadida bir dona yangi 37 kilovatli PC uskunasi o'rnatilgan. Birlik MFE hududida joylashgan Xondoyliq 13 nasos inshootiga elektr energiyasini tejash hamda ichimlik suv bosimini bir me'yorda ushlab turish maqsadida bir dona 7,5 kilovatli PC o'rnatildi, uskunasi o'rnatildi. Birlik MFE hududida joylashgan Xondoyliq 2 suv inshootida nasos agregatining elektr energiyasini tejash hamda ichimlik suv bosimini bir me'yorda ushlab turish maqsadida bir dona 7,5 kilovatli PC uskunasi o'rnatildi. Bo'stonliq tumani abonentlar bo'limi tomonidan qilingan ishlar bo'yicha ma'lumot beramiz. Bo'stonliq tumani filialida 26-yil 1-yanvar holatiga suv tizimiga ulangan abonentlar soni 25.384 nafarni tashkil etgan bo'lib, 26-yil 1-chorak yakuniga, ya'ni 1-aprel holatiga 25.821 ta abonent tashkil etmoqda. Ya'ni 437 nafar yangi abonent qo'shilgan. 26-yil 1-yanvar holatiga debitor qarzdorlik 2.704.711.103 so'm tashkil etgan bo'lsa, 26-yil 1-aprel holatiga 2.827.451.410 so'mni tashkil etmoqda. 26-yil 1-yanvar holatidan 26-yil 1-aprel holatiga debitor qarzdorlikni undirish maqsadida 154 ta abonentni 416.361.313 so'mlik qarzdorlik undirish maqsadida hujjatlar rasmiylashtirilib, fuqarolik sudlariga undirish uchun topshirilgan. 26-yil 1-yanvar holatiga 22.609 ta abonent suv hisoblash bilan ta'minlangan bo'lsa, 26-yil 1-aprel holatiga 23.182 tani tashkil etmoqda. Ya'ni ushbu vaqt davomida 573 nafar abonentga suv hisoblashi o'rnatilgan. Aholini sifatli suv va xavfsizlik ichimlik suv bilan yetkazib berishda suv inshootlarida gipoklorid natriy hamda tomchilash usulida hamda bakterisid lampa orqali zararsizlantiriladi. Suv inshootlarini doimiy ravishda gipoklorid natriy bilan ta'minlab